Assalomu alaykum. Kechagi darsda event handling bilan tanishishni boshlagandik, ya'ni hodisalarni ushlash, hodisalarni tutib olish, kodda biror bir hodisaga nisbatan nima ishlar bajarilishi to'g'risida tushuntirish berish, kodimizda shular to'g'risida gaplashishni boshladik. Bugun o'tgan darsimizda davomini o'rgangan bo'lamiz. Oldingi dars bilan bir qator tanishib o'tdik. Mabodo oldingi darsda ko'rmay qolgan bo'lsalar, mana 7 ta narsani import qildim. Birinchisini komponentlar joylashtirish uchun import qildim. Ikkinchisini mana kerakligi uchun action event ustida ishlaymiz. Hali ko'rasizlar, action listener degan interfeysni ham ishlataman. Uni ham import qildim. Gframe bu oyna uchun kerak, jtext field bu text field chiqarish uchun, password field password field chiqarish uchun, bu ekranga xabar chiqarish uchun kerak. Undan keyin 2ta 3ta matnda e'lon qildim, bitta parol e'lon qildim. Bular bitta maydonlar faqat ekranga chiqadigan komponentlar bular. Undan keyin konstruktorga kod yozishni boshladim. Ekran sarlavhasiga hodisalar deb yozdim. Komponentlar joylashuvini oddiy joylashuv qilib belgiladim. Matn 1dan obyekt oldim, ekranga qo'shdim. Matn 2dan obyekt oldim, ekranga qo'shdim, oynaga qo'shdim. Matn 3dan obyekt olib, oynaga qo'shishdan oldin uni tahrirlashga layoqatsiz qilib qo'ydim. Set editable false deyish uchun. Undan keyin paroldan obyekt oldim, uni ham ekranga qo'shib qo'ydim. Endi bugungi qiladigan ishimiz biz o'zimiz e'lon qilgan tekst kiritilishi mumkin bo'lgan maydonlarga tekst kiritib turib enter bosgandan keyin bitta ishni bajarishda kodini yozishimiz kerak. Uning uchun eng birinchi navbatda klass ochib olay. Klass ochaman. Klassni ichida klass ochaman faqat. Men asosiy oyna degan konstruktordan tashqariga chiqib olib turib, klassni ichida ham klass yozishim mumkin. Mana hozir buni konstruktorda mana bu yerdan makkacha. To'g'rimi? Asosiy oyna degan konstruktorimiz bor edi. Shu konstruktordan tashqariga chiqib qolgan holda mana bu yerdan boshlab klass deb klassimga nom berib, ochaman hodisa. Hodisada implements deyishim kerak. Implements kalit so'zini ishlatib action listener deyman. Klassni ochishni boshladim. Shunaqa qilib shu yo'l bilan agar men klass ochadigan bo'lsam, bu ochgan klassim hozir klass ichida bitta klass ochib yubordim. O'zi klassni ichida bo'lib turgan klassni, tashqari asosiy oyna degan klassni hamma o'zgaruvchilarini, hamma metodlarini o'ziga inherit qiladi, nasl oladi. Endi action listener degan interfeysni implement qilganimdan keyin men action performer degan bitta komandani, mana eng birinchi turgan komandani implement qilishim kerak. Interfeyslar to'g'risida hali vaqt kelganda batafsil gaplashamiz, faqat hozircha shuni bilib tursanglar bo'ldi. Agar men action listenerda implements deb yozdimmi, demak albatta men bu klassim ichida, hodisa degan klassim ichida action performer degan klassni yozishim kerak. Chunki klass hodisa deb e'lon qilyapman, hodisa degan klass e'lon qilyapman, hodisa klassim action listenerni implements qiladi. Implement qilayotgandan keyin action listener, albatta bu action performer degan ichida metodi bor bo'lishi shart. Bu qoida bu. Dasturlashtirish qoidasi. Arg birdan buni turyapti, shuncha hodisa deb. Hosh bo'lyapti, sekin-sekin kodni yozyapmiz. Ekranga sig'may qolmaslik uchun, ekranda yozilib ko'payib ketmaslik uchun kerakli narsalar olib tashlayapman. Endi bundan keyin kod yozishni boshlashimiz kerak. String deymanda, xabar deyman, bitta qator tipli xabar deb nomlangan o'zgaruvchi ochdim. Endi u o'zgaruvchini ochib olganimdan keyin if deyman, bir nechta iflar yozaman endi qavat-qavat qilib. Hodisa hodisa emas, hodisa bo'lishi kerak edi. Hodisa turib get source deyman. Get source deb yozaman. Agar uning get source matn 1 bo'ladigan bo'lsa, hodisani get source matn
Eğer böyleydiken bu se o halde haber beraber haber bana matın buradan atılıyor zaten bana bari matın bir bu böyleydiken bu se haber beraber string format formatdan foydalanamiz. Matn bir ikki nuqta qo'yib turib procent s deb turib ikkinchi argumentga xabarni qo'yib qo'ysam yo'q xabarni qo'ymayman bekka hodisani get action komandini qo'yaman. Bo'ldi. Bu nima degani? Agar hodisa yuz berayotgan komponentni source manbasi matn 1 bo'ladigan bo'lsa, matn 1 bitta oddiy bitta text field. Ana matn 1 bo'ladigan bo'lsa, ikki xabar degan o'zgaruvchining qiymati string tipli. Xabar o'zgaruvchining qiymati, mana bu o'zgaruvchining qiymati, xabar o'zgaruvchining qiymati matn 1 2 nuqta, undan keyin hodisani get action command. Hodisa ro'y berayotgan komponentni action command'iga teng bo'lsin. Xo'sh, shunday gaplar. Darsimiz cho'zilib ketyapti-yu, natija ko'rinmayapti, to'g'rimi? Oldingi darsdan beri shu natijani ko'rish uchun chiqib kutamiz. Xudo xolasa natija juda qiziq bo'ladi. Matn 2 ga ham shuni olib qo'yaman mana. Aha, deb bittadan yozib o'tirmasdan copy paste qilsak, natija ham bo'lmasa tezroq ko'rinadi. Matn 3 ga ham xuddi shu ishni qilamiz. Undan keyin bu parolnikida parolnik qolib ketmasin. Parolga ham shu ishni qilamiz. Xabar degan o'zgaruvchiga endi har bitta komponentimiz ustida qilayotgan amallarini yozib boryapman. Endi yozib borgan narsam kompyuterda operativkasida qolib ketavermasin, ekranga ham chiqsin, to'g'rimi? Foydalanuvchi ham bilsin nima o'layotganligini. Uning uchun ekranga bitta message chiqaramiz. G option paintdan foydalangan holda show message dialog deb turib, maykan null beraman bu pozitsiyani ko'rsatish uchun xolos. Ikkinchisiga xabarni qo'yib qo'yaman mana. Nomsam ekranni o'rtasiga chiqar. Oldingi darslarda ham bir o'rganganligi buni. Mana endi men hodisa degan klass yaratdim. U yaratgan hodisa nomli klassim action listener'ni implement qiladi. Action listener'ni implement qilgandan keyin albatta bu action performer degan bitta parametrlik void javob qaytaruvchi public metodga ega bo'lishi shart. Shuning uchun men endi bu metodni ham yozdim. Bu metod ichida o'zimga kerakli narsalarni yozib qo'ydim. Xabar degan bitta qatorli o'zgaruvchi ochdimda. Endi har bitta xabarga oynamga qo'ygan har bir komponentini xabarlari chiqyapti. Undan keyin bu xabardan foydalangan holda ekranga ham shu xabarni chiqarib yuboryapmiz. Endi klassni yaratib oldim. Bu klassni yaratib oldim. Qolganini yana keyingi darsda gaplashaylik. Bugungi darsgacha chalkashib ketmasin. Bugungi darsimiz shu hodisa degan klassni yaratish bo'lsin xolos. Keyingi darsimizdan boshlab xudo xolosa hodisa degan klassni ishlatib, keyin u komponentlarni ustida amallar bajariladigan holga keltirib ko'ramiz. Keyin ekranga chiroyli qilib chiqarishni o'rganamiz. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.